Срочно ekanmi? Ha, bo'pti. Nima qilyaptilar bu yerda? O'tgan safar menga prank qiluvdilar. Hozir man ham bir prank qilaychi. Nima qilmoqchi bu? Ay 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 ay! Jinnilik qilmoqchi. Hamma yoq loy bo'lib yotibdi. Ha, mayli. Voy Go'zal! Go'zal, ko'zingni och. Tura qol. Nima bo'ldi senga? Unaqa qilma. Ko'zingni och. Qamalib ketaman, yosh umrim xazon bo'ladi-ku. Nima qilish kerak? Militsiyaga telefon qilish kerak. Militsiyaga. Militsiyaga qilish kerak. Voy jinni, militsiyaga emas, tez yordamga qilish kerak. Allo, militsiyami bu? Ha. Tez kelinglar, anu. Tez yordam bilan kelinglar. Men bittasini urib yubordim. Ha.